Siz Fakt 24 dasturini tomosha qilyapsiz. Dasturlarimiz davomida quyosh energiyasidan foydalanishga o'tayotgan maktab, shifoxona, korxonalar haqida ma'lumot berib kelyapmiz. Endi issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati ehtiyoji uchun sarflanayotgan elektrning 40% qayta tiklanuvchi energiya manbalari hisobidan qoplanadi. Gap shundaki, issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati binosining tom qismida 30 kilovatt quvvatga ega quyosh panellari ishga tushirildi. Hisob-kitoblarga ko'ra, mini stansiyada 1 yilda 54000 kilovatt soat yashil energiya ishlab chiqariladi. Natijada yiliga 10000 metr kub tabiiy gaz iqtisod qilinadi. Shu tariqa iqtisodorlik jamiyatidagi quyosh panellarining umumiy hajmi 70 kilovatga yetdi. Qayd etish kerak, ayni kezgacha issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tizimidagi korxonalarda ishga tushirilayotgan quyosh elektr stansiyalarining umumiy quvvati 9 megavatga yetdi. 2023 yilning oxirigacha esa bu ko'rsatkichni 15 megavatga yetkazish maqsad qilingan. Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati asosiy binosida o'tgan yili qurib bitkazilgan 40 kilovatga teng quyosh elektr stansiyasi, ya'ni quyosh panellari o'rnatilgan bo'lib, buni yanada kengaytirish maqsadida kecha kunduzda yana unga qo'shimcha ravishda 30 kilovatga teng yana quyosh fotoelektr stansiyasi o'rnatildi va umumiy hisobda jami apparat tizimimizda 70 kilovatga teng quyosh elektr stansiyasi o'rnatilib va hozir kecha kunduzda umumiy administratsiya, ya'ni asosiy binomizni yoritishda foydalanib kelinmoqda. Buning natijasida markaziy apparatning umumiy sarflanayotgan elektr energiyasi 40% ni ta'minlaydi.